Kelindi bir ko'raylik qani. Deme ulan. Muncha chiroyli buning. Parodalida onajon. Aytib qo'ying, kamida 1 yil xizmatimda qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman oyijon. Ya ana bu men o'xshamadimi nong? Sassiqmikan? Nima? Tappa. Ozgina sabr qil, adina chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab jug'in, ko'pirtirib jug'. Xo'p. Yangicha, men kirsa unga hol kirayolmayapsiz. Hay! Hol zamon ko'tarsa-da. Hey. Hey. Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar yaxshimisizlar? Ha, kelinam endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Hey! Molni sir tiyapti. Yaqati ginomcha. Yaqati. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham katta-da, olib qocha olmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun Rani biraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha paytda $1000 bo'ladigan turni hozir $400 olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'dan oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukr qil. Mayli, tez ketaylik, iltimos ketaylik. Ayb qilamiz. Hey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsammi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimning kosasi. Aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman. Onamga qaytaman. Bechora sabr qilolmadi. Bitta domlaga o'qitib kelay endi aya. Aytaman, dunyo yukin qanday men